bismillahir rohmanir rohiym shayx mustafa adaviy hafizaullohning al jamifi ahkaminnisa kitoblarini sharhida davom etyapmiz bugun o'n ikkinchi may ikki ming yigirmanchi yil ayollardagi ihrom ahkomlarini o'qiyotgan shu jumladan o'tgan darsda ihromda agar er xotin birga bo'lib qo'ysa nima qilish kerak haj buziladimi yo'qmi kafforat bormi yo'qmi degan mavzuni o'tdik xulosa qilib aytadigan bo'lsak haj buziladi deganlar ham bor shuning uchun ham ehtiyot yuzasidan agar bir kimdir shunday qilib qo'ygan bo'lsa yana bir marta haj qilish kerak qodir bo'lsa ya'ni ihrom paytida xotini bilan qo'shilib qo'ygan bo'lsa erkag ham xotin ham keyingi yilga ya'ni haj qilib berish kerak buziladi degan gap bor aytdik mayli aslida dalil jihatdan qarasak buziladi degan dalil sahiy darajada bo'lmasada lekin shu gapni aytgan ulamolar bor ammo kaforatga kelsak ma'lum bir kafforat yo'q dedik unga aytilmagan kafforat tavba qiladi istig'for aytadi sadaqalar qiladi ba'zia qurbonlik qiladi degan mayli nima qilsa ham yaxshilik qiladi ya'ni ho'p endi jimmo qilmasayu lekin boshqa ishlarni qilsachi xotini bilan o'pdi masalan xotinini ushladi o'shanda ham ya'ni kafforat bormi bunda dalil yo'q kafforat borligiga gunoh bu ham baribir yaxshi emas xotiniga teginishlik ihrom paytida xotin ham er ham bir biriga ikkalasi ham gunoh ruxsat bermasligi kerak ikkalasi bir birini aksincha qaytarishligi kerak ihromdamiz deb xotin erini masalan lekin shunday qilib qo'ysa bir kaforat bormi deyilgan gapda kaforat yo'q unga kafforat yo'q degani ya'ni u bo'ldi yaxshi degani emas istig'for aytadi tavba qiladi sadaqalar qiladi xohlasa qurbonliklar qiladi lekin bir tayin narsa yo'q unga u ayolga ba'zi aytgan ekanki erkakka lozim qurbonlik qilib berish kerak u o'psa xotinni shunga o'xshagan shahvoniy ishlarni qilsa xotini bilan qo'shilmagan taqdirda ham qurbonlik qilib berish kerak degan lekin bular ham ochiq dalil keltirisomagan qur'ondan bir sunnatdan baribir shu gapni aytgan ulamolar bor masalan tobinlardan said musayyab saidi jubayr qotada ibn sirin muhammad ibn sirin ato ibn abu raboh imom zuhriy ibrohim i nahoiy hasan basriy ular hammasi aytgan ekanki qurbonlik qilib beradi o'psa ham ushlasa ham shahvat bilan xotinni degan ya'ni hajda yoki umrada ihromda paytida ba'zilar esa qurbonlik unga dalil yo'q istig'for aytsin tavba qilsin degan ya'ni ehtiyoti o'sha ishni işte qilmaslik birinchi o'rinda qilib qo'ysa ixtilobdan chiqish uchun bitta qurbonlikni qilib berishligi kerak keyingi mavzu xuddi shunga o'xshab xotinini o'psa yoki ushlasada shahvati tushib qolsa ya'ni erkak kishini shahvati qonib qoldi yoki ayol kishini masalan shahvati qonib qoldi yoki o'zini o'zi -uzu qondirdi masalan erkakmi ayolmi nima bo'ladi bunda ham ham yuqorida aytilngandek gunohkor qurbonlik qilib beradi qurbonlik qilib beradi buni ham ba'zi ulamolar aytgan bunda ham aslida qurbonlik qilib berishlikka dalil sahih dalil topilmasa ham kaforat tarzida qilgan ishiga kafforat tarzda ammo haji buziladimi deganda imom molik aytgan ekanlar imom molikdan keygan mudavanada kelgan mana ibn qosim aytganlar haji buziladi degan gaplar ham bor ekan demak bu ehtiyot bo'lishi kerak ish shahvat masalasi hajda ehtiyot bo'linishi kerak ish er xotinmi uh, o'zini o'zimi uh, yoki erkak ayol haji buzilib qolishligi xavfi katta ho'p keyingisi halyataihromdagi odam uylanadimi joizmi uylanishi nikoh o'qishligi masalan ya'ni nikoh o'ziga uh, o'zimi uh, yoki bir birovga nikoh o'qishligi uylanish xullas ya'ni erkakmi ayolmi imom buxoriyda keladi bunda ixtilob bor hozir ixtilobni sababini aytamiz ikki xil dalillar bor chunki imom buxoriyda hadis kelgan yani, ibn abbos roziyallohu anhu payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam maymuna onamizga uylanganlarida ihromda bo'lgan ekanlar degan gap bor demak hozir bundan joizligi chiqadimi ihromdagi odam nikoh qilsa ekan uylansa ya'ni rasululloh maymuna onamizga ihromda uylangan buni kim aytyapti ibn abbos aytyapti ibn abbos kim maymuna onamizni ki, jiyani begona emas u kishiga demak bilsa kerakki aytyapti sahih hadis endi bunga teskari keladigan bitta hadis ham bor imom muslimda keladi u mana Affan radhiyallohu anhu aytganlar rasululloh sallallohu alayhi vasallam "La la muhrimu wala yunkah wala bravdi, wa la yaxtub." Ihromdagi odam nikohlamaydi ham birovni va uni ham unga ham nikoh o'qilinmaydi va sovchi ham qo'ymaydi demak o'ziz uylanishingizni qo'ying birovni nikohlab qo'yishingiz ham mumkin emas deyilyapti yoki qiz bolaga ham mana birov nikohlanishi mumkin emas ehromda bo'lsa hatto sovchi qo'yish ham mumkin emas deyilyapti yuqoridagi teskari bo'lib qoldimi rasululloh maymun onamizga ehromda uylanganlar deyapti yuqoridagi rivoyatda ibn abos bu yerda bo'lsa mumkin emas deyilyapti mana qaysi birini olamiz endi hozir o'tamiz ui jamlaymiz endi qizig'i shu maymuna bintul haris roziyallohu anhuni o'zlaridan kelgan yuqoridagi ibn abbosni xolalari ya'ni maymuna onamiz aytganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam u kishiga uylanganda ihromda mast bo'lgan ihromda bo'lmaganlar degan rivoyat kelyapti mana sahiy rivoyat ha, bu ham endi yuqoridagi teskari bo'lib qoldimi savol tug'iladi kim yaxshiroq biladi shu yerda hozir nikoh qanaqa vaqtda bo'lganini maymuna onamiz biladimi abos biladilarmi kelinchak biladida to'g'rimi qanaqa vaqt bo'lganini nikohni shuning uchun ulamolar yuqoridagi ibn abbosni gaplarini olmagan aksar ulamolar ya'ni rasululloh ehromda uylandi maymuna onamizga degan gaplarni chunki qanday uni olaylik maymuna onamizni o'zlaridan ya'ni kelinchakdan kelib o'tiribdi rivoyat halol edilar rasululloh ya'ni ehromda emas edilar menga uylangan vaqtlarida degan rivoyat kelib o'tiribdi nima bo'lgan bo'lsa bo'lgandir i abbos bir noto'g'ri tushungandirlar deb shunaqa deb nimadir deb javob beriladi unga ya'ni chunki mana b biz voqea sodir bo'lgan shaxsni o'zidan olamiz e, rivoyatni deyilgan shunda nima bo'ladi xulosa mumkinemas bo'ladi ya'ni mumkinmas bo'ladi yani e, hali o'tamiz mana dalillar kelyapti va yan abu rofiydan keladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam maymuna onamizga uylanganlarida halol bo'lganlar u kishi bilan birga bo'lganlarida ham halol bo'lganlar nima degani halol bo'lgan degani ehromda bo'lmagan degani men ular o'rtasida elchi edim o'zim degan qarang abu rofiy aytyapti mayun onamiz rivoyatini tasdiqlayaptimi yanada men elchi bo'lganman ular o'rtasida deyapti ho'p endi bu masalaga javob mana ya'ni uh, nima deb javob beramiz ixtiloflarga ahli ilmlar bu masalada ixtilof qilgan aksar ahli ilmlar ihromdagi odamni nikohini joiz emas degan dalil yuqoridagi usmon a hadislari ihromdagi odam nikohlanmaydi u birovga nikoh o'qimaydi ham sovchi ham qo'ymaydi degan hadisni olib aksar ulamolar mumkin emas ihromda nikoh o'qitish degan imom molik shofiy imom ahmaddan jumhur sahobalardan ulardan keyin kelganlar ya'ni aksar ummatni so'zi shu endi siz aytishingiz mumkin o'zi ehromda nikohni kim o'qitadi bo'lishi mumkinda bu faraziy masalalar ulamolar endi aytib ketgan bir pas kutib tursa hech narsa qilmaydi to'g'ri lekin endi bu fi lekin ba'zi ulamolar ijozat bergan bo'ladi degan ular sufyon sauriy abu hanifa kufaliklar ular yuqorida yuqoridai ibn abbosni hadisini dalil qilgan ibn abbos aytyaptiku rasululloh ihrom edi deyapti jumhur nima deydi ibn abbosni hadisiga bir qancha javoblar <laughs> bergan imom navaiy buni keltirganlar bu javoblarni xulosasi shuki ikkita rivoyatni biz bunday ikkalasi ham sahih bo'lgandan keyin bittasini tashlab olmaymiz jamlaymiz ibn abbosni hadisi sahih bo'lsa ham deymiz ya'ni rasululloh haqiqatdan ham maymun onamizga uylanganlarida ehromda bo'lsalar ham bu yuqoridagi qaytariqni ya'ni ehromda uylanmanglar deyildiyu qaytariqni usmon roziyallohu roziyaudan kelgan hadisdagi qaytariqni haromlikdan makruhlikka tushirib beradi ya'ni nima uchun aytgan bo'ladilar ehromda uylanmanglar deb yangi kelinchak kelinchakka ham yangi kuyov ehromda ikkalasi nikoh qilib olib bir narsa qilib qo'yishi mumkin bir birovini hajni botil qilib qo'yishi mumkin to'g'rimi ana shu uchun uylanma ihromda deyilgan bo'ladida u ihromda nikoh qilsa nikoh bo'lmaydi emas yoki haj buzilib ketadi emas lekin buzilishga olib boradi ihromda nikoh qilib olsang shuning uchun makruh degan ma'noga yuygan jumhur ulamolar ba'zilar bo'lsa xos u rasulullohga degan ya'ni ihromda uylanaverish joizligi boshqalarga mumkin emas degan lekin dalil kerak bir narsani rasulullohga xos boshqalarga mumkin emas deyish uchun xohlagan narsani kelib rasulullohga xos bizga mumkin emas deb ketilavermaydi aslida bizda qoida borh sizlarga rasululloh go'zal degan aslida demak dalil yo'qmi rasulullohni hamma fe'liga biz ergashishimiz joiz shuning uchun ham xos bir rasulullohga deyolmaymiz mana shu narigi javob to'g'ri ya'ni nima edi harom emas to'g'ri makruh bor yo'g'i yaxshi emas yomonlikni ya oldini olishlik uchun shunga binoan hozirgi kunda ham aytyapmiz masalan hozir ramazon ramazonda to'y qilmagan yaxshi bunga bir qaytariq yo'q shariatda bir oyat topolmaysiz hadis topolmaysiz yoki bir, bir nikohing sahiy bo'lmaydi deyolmaysiz lekin yaxshi deyapmiz ramazonda nikoh qilmagan nima uchun chunki yangi kelin yangi kuyov ro'zasini buzib qo'yishi mumkin kunduzi ro'zasini buzib qo'yishligi ki, mumkin kechasigacha sabr yetmay ana shu uchun ham nikoh qilmagan yaxshi ramazonda o'lmaydi bir oy kutsa ro'zasini buzib qo'yib keyin kafolat berolmay yurgandan ko'ra bu yomonlikni oldini olish bobidan bu narsa ya'ni keyingi masalada ihromdagi ayol eriga uzatilinsa joizmi erga uzatilinsa degani masalan tasavvur qilaylik ehromdan avval nikoh qilib qo'yilgan bulardi endi uni kelinni uzatish kerak olib borib berish kerak ya'ni ihromda vaqtida mumkinmi shu narsa joiz nikohdan nikohni ehromdan avval qilib qo'ygan bo'lsa endi nikohni ihromdan keyin ya'ni uni nikohlangan holatida uni olib borib berishlikni hech qanday zarari yo'q faqat bu yerda ham teginmaydi erkak u xotinga teginmaydi yana o'sha gapda teginmasa nima qiladi olib borib ber buni qo'y undan ko'ra ehromdan chiqsin keyin olib borib berasan teginmasa hozir olib borib berib nima qilasan uni baribir yana o'sha fitnaga sabab bo'lishligi mumkin qachongacha ya'ni ihromdan chiqish o'zi o'zi qiziq narsada bu hozir shuncha to'polon bo'lyapti ehromdan chiqish o'zi bir yillik ish emas bu haj amali qachon boshlanadi dedik sakkizinchi kundan tarbiya kunidan ehrom o'raydi ya'ni zulhidjani sakkizinchi kunidan zulhijjani to'qqizinchi kuni qaysi kun arafa kuni arafa kuni xo'p to'qqizinchi kunda arafada turadi muzzalifaga keladi boshqa qiladi o'ninchi kunda o'ninchi kunda qurbonlik kunida ya'ni qurbon hayit kunida hojilar hajda tavof qiladi shaytonga tosh otadi taofil ifoza qiladi qurbonlik qiladi bo'ldi shu bilan ihromdan chiqadi shu shu bilan ihromdan chiqadi a nechi kun ihromda o'tirar ekan o'zi o'tirsa haj bo'lsa uch kun to'g'rimi ho'p oldinroq bog'lab olgan bo'lsa kim aytdi unga oldinroq bog'lasin d b bormasndi oldinroq ho'p to'rt kun ham deymaydi to'rt kun ihromda o'tirar ekan o'zi qarang endi o'ladimi endi to'rt kun shu kechroq nikoh qilsa yoki to'rt kun kechroq olib borib bersa shunday deysiz lekin biz aytdikku shariatda fiqda unaqa qilib javob berish u dehqonlarni javobi bu ibn bojon shahrida aytdikmi shu gapni dehqonchi javobda ha o'lasanmi endi to'rt kun o'tirsang degan gap fiqda ilmiy javob berish kerak unaqa qilib o'lmaysan degan gap bilan ish şey bitmaydi unda shuning uchun ham mana ulamolar hozir shuncha narsada bosh qotirgan bu gaplarda umri bo'lsa umr undan oson umra bir soatda yarim soatda bitadi borasiz ehromni o'rab tavof qilasiz sahob bilan marvon o'rtasida yugurasiz chiqasiz sochingizni olasiz bo'ldi tugadi bir soatda bitadi eng kami uzog'i bo'lan ya'ni aslida hech qancha bir vaqt kutadigan narsa emas ehrom lekin shunga qaramay baribir endi ilmiy sur'atda ulamolar shunga javob bergan mana bandanaijiy ismlari qiyin ekan ban bindanijimi biniimi shu kishi aytgan ekanlar ihromdagi odam birovga sovchi bo'lib borishligi ham makruh degan ekan ya'ni masalan siz uylanmoqchisiz men sovchilikka borishligim yaxshi emas deyapti ehromda bo'lsa endi sabab nima biz savol tug'iladi bunchalik ehromda qattiq qilinayotganini sababi ihromda biz nima uchun o'zi mana shu bitta lattani o'rab olib yuramiz sochimizni olmay tirnog'imizni olmay xushbo'ylik surmay biz ana shunda dunyodan bir voz kechgandek hisni his qilish uchun ma'lumki islomda rohiblik yo'q to'g'rimi taki dunyochilik uylanmaslik tinmay ibodat qilish yo'q lekin shu narsani bir his qilish uchun odam hajda ihromda yoki umrada ehromda mana shu ishlarni hammasini to'xtatadi nikoh uylanish o'ziga o'zi oro berish zibu ziynat degan narsalarni shunga teskari bu birovga borib sovchi qo'yish o'zi uchunmi birov uchunmi yoki to'y qilish mana aytilnyapti bular o'sha ma'noga teskari ehrom hikmatiga teskari ya'ni ihromda g'ariblikni his qilish kerak odam bu ishlarni qilaversa u dunyoga aralashib yuribdiu deganida shuning uchun ham qaytarilgan o'zi uchun birovga sovchi bo'lib borishligi ham boshqa birov uchun sovchi bo'lib borishligi ham ho'p ehromdagi odam taloq qilib qo'ygan xotinini qaytarishi joiz buni zarari yo'q endi chunki xotinida o'zini masalan bitta taloq qilib qo'ygandi bitta odam xotinini ehromda qaytarib olsa bo'ladimi bo'ladi deyilyapti sheroziy aytgan ekanlar bu gapni mana ehromdagi odam xotinini taloq qilgan paytda qaytarsa bo'ladi degan chunki uni nikohi o'zi davom etayotgandi u birinchi ikkinchi taloq bo'lsa ham nikohi davom etayotgan hisoblanadi imom navoiy buni imom shofiy va ham keltirganlar farqi yo'q u ihromda taloq qilganmi ihromdan avval taloq qilganmi buni farqi yo'q ehromda qaytarib olsa bo'laveradi ho'p ehromdagi odam xotinini ko'tarib yursa bo'ladimi muhtoj bo'lsa shunga masalan xotinini ko'tarib olib tavof qilsa endi biz chunki xotinni shahvat bilan ushlab o'pish unaqa narsalar mumkin emas dedikku shundan kelib chiqyaptida bu savol aytaylik bitta odamni xotini masalan kasal o'zi tavof qilolmaydi ko'tarib olib tavob qilsa bo'ladimi ma'lumki ushlaydiku ko'targandan keyinunkeladi abu asar aytgan ekanlar said jubayrdan so'ralingan tobin said jubayrdan so'ralinyapti kishi ehromda xotinini ko'tarsa bo'ladimi said jubay aytgan ekan ko'tarver ollohdan qo'rq faqat degan bu nima degani yuqorida aytgandek endi ko'tarasan uni shahvat bilan ushlamaysan ko'tarasan xotining o'zi yuraolmayapti tavof qilolmayapti masalan kasal cho'loq boshqa zaif ko'tarasan shahvat bilan bir his qilmaysan aashunaqa qilib ko'tarib xotinini ihromda tavb qilsa boshqa qilsa bo'ladi ya'ni keyingi yani. mavzu al varida fi taqdimi va nisa min muzdalifa ila minan bilayl mavzuavvalambor biz bu yerdagi istilohlarni tushuntirib o'taylik shunda mavzu tushunarli bo'ladi haj o'zi nima birinchisi aytdik arafat tog'ida turish haj shundan boshlanadi to'qqizinchi kunida bu arafa kunida ho'p keyin ana shu to'qqizinchi kunni quyoshi botgandan keyin muzdalifa degan joyga boriladi hajda o'sha yerda o'tirilib keyin minoga ketilinadi muzdalifa degan joydan mino degan joyga ketilinadi ho'p o'shanda muzdalifadan minoga borganda nah minoda nima qiladi shaytonga tosh otilinadi minoda qurbonlik kuni qurbon hayiti kuni minoda shaytonga tosh otiladigan joy bor mino degan vodiyda de. o'sha yerga borib shaytonga tosh otilinadi aslida shaytonga tosh otish qurbon hayit kunini quyoshi chiqqandan keyin bo'lishi kerak tushunarlimi tartibi aslida qachon bo'lishi kerak ekan shaytonga tosh otish qachon boshlanadi qurbon hayit kunini quyoshi chiqqandan keyin boshlanishi kerak endi ma'lumki hozir ham quyosh chiqqandan keyin qurbon hayit kunida haj kunlarida judayam to'polon bo'lib ketadi shaytonga tosh otadigan joyda oldiga yaqinlashib bo'lmay qoladi million million odam boradi hamma shaytonga tosh otish kerak oldiga yaqinlashib bo'lmay qoladi shaytonga tosh otadigan joyda zahma bo'lib ketadi ya'ni izdihom bo'lib ketadi ana shunda ayollar zaiflar ertalab quyosh chiqmay turib kechqurun borib tosh otib olsa joizmi ya'ni qurbon hayitini kunini quyoshi chiqmay turib yarim kechasi borib hech kim yo'qligida tosh otib olsa joizmi ertaqroq borib ana shu haqida hozir mavzu mana bunda hadis keladi ibn umar roziyallohu anhudan imom buxoriyda keladi abdulloh umar roziyallohu anhuo ahlini zaiflarini masalan xotini onasi singlisi kim bo'lsa ham ya'ni zaiflarni u kishi oldinroq jo'natar ekanlar ular mash'arul haromda ya'ni o'sha shaytonga tosh otadigan joyda muzdalifada kechqurun ekanlarda ollohni zikr qilib o'tirar ekanlar so'ngra qaytib kelar ekanlar imom turishdan avval va imom tushishdan avval kimlaridir o'zi bomdod namoziga minoda kelar ekan kimlaridir undan keyin kelar ekan agar shaytonga tosh otishga borsalar agar o'sha yga borsalar keyin shaytonga tosh otar ekanlar ibn umar aytar ekanlar rasullohallolayhi vasallam bu narsaga ruxsat bergandir ekanlar xulosa hadisni rivoyatidan bizga ibn umar ayollari zaiflarini ertaroq quyosh chiqmasdan turib tosh otishlikka ruxsat bergan ekanlar mana bunda yana ibn abbos hadisi ham bor roziyalo anhu rasululloh sollallohu alayhi vasallam meni muzdalifadan kechqurun jo'natganlar deganlar bu nima degani muzdalifadan kechqurun jo'natganlar degani yuqorida aytilgandek quyosh chiqmasdan turib ham e, yarim kechasi ertaga hayit degan kunini kechasida ibn abbos jo'natgan ekanlar nima degani bu yani de. yani. de. ibn abbos jo'natgan degani ayollar mana ibn abbos yoshgina bola bo'lgan unda yoshkina kichkinagina bolacha bo'lganlar yosh bolalarni ertaroq jo'natib yuborganlar deganida tosh otishga quyosh chiqmay turib ya'ni shu hozir bu yerda ibn abbos yosh bola bo'lgan chunki unda demak de bundan chiqadik faqat ayollarga emas bolalar shunga o'xshagan zaiblar chollar hammasi ertaroq otsa bo'ladi degandek gap chiqyapti keyingi rivoyat ham shu ekan buni bo buxoriydan kelgan rivoyat rasululloh meni ayollar bilan zaiflar bilan qo'shib jo'natgandilar deyapti deyaptihop oysha onamizdan ham kelgan bu rivoyat osha roziyallohu anhu aytganlar savdo savdo onamiz rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan o'sha muzdalifa kechasi ya'ni ertalab minoga ketilnayotgan kechada izn so'raganlar biz ertaroq borib otsak bo'ladimi deb chunki juda judayam og'ir sekin harakatlanayotgan ayol bo'lganlar u kishi rasululloh izn berganlar yani savdo onamiz jasadlari yirik bo'lgan va o'zlari ham jasadlik ayol bo'lganlar shuning uchun ham harakatlari qiyin bo'lgan rasulullohdan ruxsat so'raganlar ertalab zahma bo'lib ketadi izdihom bo'lib shaytonga tosh otadigan joy kechasi borib o'sha şey, muzdalifa kechasida biz ertaroq tosh olib kelsak bo'ladimi deganda rasululloh salllohu alayhi vasallam ruxsat berganlar mana bu yerda ham keyingi mavzuda shunday kelyapti asmoni hadisidan ham kelgan asmo aytganlar u kishi muzdarifaga tushganlar kechqurun turib namoz o'qiganlar bir muddat namoz o'qiganlar so'ngra aytadilar ey bolalarim degan ekanlar oy g'oyib bo'ldimi degan ya'ni masalan kechasi yarim kecha o'tgandan keyin oy o'zi ko'rinmay qoladiyu ba'zan oy yo'q bo'ldimi deganlar shunda yo'q dedim men deyapti abdulloh ya'ni yana bir kechasi o'sha kechadan keyin yana bir muddat namoz o'qidilar asmo so'ngra yana oy g'oyib bo'ldimi deganlar men ha dedim so'ngra ketdik dedilar ketdik bordik shaytonga tosh otdik qaytib kelib keyin bomdodni u kishi uyda o'qidilar mana qaysi bomdod bu hozir o'sha qurbonlik kunini bomdodi bu aslida qachon tosh otish kerak edi de dedik ana yani shu bomdoddan keyin otish kerak edi aslida quyosh chiqqandan keyin lekin asmo nima qilyaptilar hozir bomdoddan avval qilyapti faqat kechani oxirrog'ida shuning uchun ham oy g'oyib bo'ldimi oy g'oyib bo'ldimi deb so'rab o'tiribdilar kechani oxiriga borgandan keyin oy yo'qoladida hamma oydaham emas o'sha zulhijjada shunaqa bo'ladi o'shanda ya'ni oy oh, yo'qolgandan keyin boryaptilarda yarim kechasi tosh otib kelyaptilar keyin bomdod bo'ldi shunda men aytdim ya hanta ey siz dedim biz ko'ryapmanki men hali xira shira vaqtda qilib keldikku bu ishni deganlar ya'ni asmoga ajablanib savol da mavlosi abdulloh ya'ni hali quyosh chiqqani ham bomdod bo'lgani ham yo'qku mumkinmi mü shunaqa qilib ertalab bomdod bo'lmay turib shaytonga tosh otib kelish deb savol berdilar shunda aytgan ekanlar ey bolam rasululloh sallallohu alayhi vasallam ayollarga izn bergan deganlar ayollarga demak joiz mana osh onamizni rivoyatida ham kelyapti bu narsa payg'ambar sallallohu alayhi vasallam vassallam umusalamani o'sha qurbonlik kechasida yarim kechada jo'natganlar kechqurun ya'ni u kishi borib shaytonga tosh otib kelgan bomdoddan avval bo'lgan bu, bu. so'ngra borib taofil ifoza qilganlar o'sha kuni rasululloh usalamani oldida bo'lgan kuni edi deyaptilar yani bu oxiri qiziq emas bizga kerak emas ya'ni xullas mana uusalamaga ham rasululloh ruxsat beryaptilar qurbonlik kechasida borib tosh otib kelishligiga yana ibn abbosdan keladi mana biz abdul muttolibning g'ulomchalari ya'ni bolachalari yosh bolachalari edik muzdalifa kechasida rasululloh sollallohu alayhi vassallamni oldiga keldik eshaklarda keldik rasulullohni oldiga yani. rasululloh bizni sonlarimizdan urib urib ey bolalarim quyosh chiqquncha tosh otmanglar shaytonga dedilar mana endi bunda nima kelyapti asli hukm bu asli hukm shaytonga tosh otish quyosh chiqqandan keyin bo'lishi kerak hajda ya'ni lekin yuqorida aytdik zaiflarga bo'lsa undan avval ham joiz deyildi endi mana xulosani o'qiymiz shu bilan mavzu yakunlanadi xulosa shuki bu masalada hajga borayotganlarga kerak bu qachon ayollar shaytonga tosh otadi desa birinchidan bilaylik mustahab vaqt ayollarga hech qanday ixtilofsiz vaqt agar imkoni bo'lsa o'sha qurbonlik kunida quyosh chiqqandan keyin otsin qurbonlik kunida ya'ni asli shu endi bir narsani bilaylik biz shaytonga tosh otish faqat qurbonlik kunida bo'lmaydi birinchisi mana shu qurbonlik kunida asli quyosh chiqqandan keyin shaytonga tosh otilinadi deyapmiz keyin qurbonlik kundan keyin yana uch kun borku uchta qurbonlik kuni u ham ya'ni zulhijjo oyini o'ninchisi qurbonlik kuni bo'lsa o'n bir o'n ikki o'n uchinchi kunlari ham qurbonlik kuni o'sha kunlar ham shaytonga tosh otilinadi yana boshqa bunga qo'shimcha ana o'sha uch kunlarda tashrih kuni deydi uni shaytonga tosh otish peshindan keyin bo'ladi unda o, unda mumkin emas u bomdoddan keyin ham mumkin emas emasunda kechasi tugul bomdoddan keyin ham mumkin emas peshindan keyin otilinadi u u haqida gapirmayapmiz biz hozir biz xosatan qurbonlik kuni haqida gapiryapmiz qurbonlik kunidagi shaytonga tosh otishlikni qachon aslida boshlash kerak bomdoddan keyin boshlash kerak bomdoddan keyin qachongacha quyosh chiqqandan keyin bobondotdan keyine ya'ni quyosh chiqqandan keyin quyosh chiqqandan keyin o'sha qurbonlik kunini oxirigacha quyosh botgunicha otib olishi joiz quyosh chiqqandan keyin masalan zuho vaqtigacha otib ol degan joyi yo'q peshingacha shaytonga tosh otib ol degan joyi yo'q quyosh botguncha otiboradi o'sha qurbonlik kuni shuning uchun ham afzali agar masalan peshinlarga borib asrlarga borib izdihom kamayishligi umid bo'lsa o'sha peshin asrlarda ham qurbonlik kunidan otaveradi shaytongatosh ho'p oldinroq otsa bo'ladimi degan narsada ixtilof bo'lib qoldi ixtilof bo'ldi ho'p bunda ham ikki xil vaziyat bor birinchisi bomdod vaqti kirgandan keyin birinchisi bomlod vaqti kirguncha bomnod vaqti kirguncha ya'ni kechani oxirida umusalama asmo shunday qildilar-ki, yani kechani e, ki, oxirida bomlod kirguncha tosh otib olishlik yani, imom shofiy shunday deganlar ikkinchisi bomnoddan keyin quyosh chiqquncha otish jumhur ulamolar shunday deganlar illo jumhur ulamolar afzali quyosh chiqqandan keyin otish payg'ambarimizni fe'llari shu deydi endi shayx şey aytadilar bizga zohiri shuki ayollar haqida xossatan ular minoga yetsalar o'sha quyosh chiqmasdan turib ham tosh otishlari joiz rasululloh sallallohu alayhi vasallam chunki ularga kechasi borishlikka ijzat berdilar asmoni ham aytdik bomdoddan avval tosh otdilar va ibn umar shunday dedilar rasululloh salallohu alayhi vasallam ruxsat bergan derdilar ho'p endi yuqoridagi ibn abbosni hadisida bo'lsa ey bolalarim quyosh chiqquncha otmanglar dedilarku rasululloh unda u yigitlarga aytilindi ayollarga emas yoki ibn abbos hadisidagi otmanglar deganligi yaxshisi qodir bo'lsanglar otmanglar quyosh chiqquncha quyosh chiqqandan keyin otinglar degani xullas tushunarlik yana xulosa qilaylik nima bo'ldi joiz ayollar agar izdihom bo'lib ketishligiga qo'rqsa bomdoddan avval tosh otib olishligi hech kim yo'qligida qurbonlik kunida yani joiz bo'ladi endi oxirgi bir masala bor uni ham tabeh berib o'tibdilar ayollar nomidan tosh otishda bu masalani kengaytirib yuborish joiz emas chunki bunga o'zi ijozat berilganlik sahih dalili yo'q ya'ni ba'zilar hozir o'sha yerda izdihom bo'lib ketsa shaytonga tosh otish joyida ayollarni nomidan tosh otib keladi borib masalan erkaklar boradida erkak xotinini nomidan toshlarni oladida sen to'polonga kirma deydida borib tosh otib keladi yoki onasini yani, nomidan qizini nomidan bu narsaga sahiy dalil yo'q aslida ya'ni birov birovni nomidan tosh otib kelish joiz degan narsaga deyapti bu narsani juda yengil qarainmaydi chunki rostdan hamda agar birov birovni nomidan shunday shaytonga tosh otib kelishi joiz bo'lganda hozir savdo onamizga o'xshagan og'ir ayollarni yarim kechasi rasululloh o'sha yerda shaytonga tosh otishga jo'natarmidilar shundoq o'zlari olib yoki bitta mana ibn abbosga berib yoki boshqaga berib bor buni nomidan otib kel deb jo'natib jo'natdilar to'g'rimi shunday qilmadilarku mana bu dalilki birov birovni nomidan tosh otolmaydi xuddiki bir birovni nomidan namoz o'qib bo'lmagandek masalan o'zi borib tosh otish kerak shaytonga shuin uchun agar shu darajada izdihom ko'p bo'lib ketsa tiqilinchlik boshqa kechasi bor otsin ayollar hech kim yo'qligida deyapti mana qaysi kechada u ham o'tib ketgandan keyingi kechada emas qurbon hayitini kechasida ya'ni arafa kunini kechasida arafa kuni tugaydiyu o'shandan keyin kirgan kechqurun qurbon hayitini kechqurunu deyiladi qurbon hayitini kechqurun shariy hisob bilan qarasak qurbon hayitini kechqurun hozirgi kalendarlar bilan qarasak arafani kechqurun u to'g'rimi ana shu uchun bir unaqa bir bunaqa deyapman ya'ni shar'iy me'yor bilan qaraganda hozir mana kechqurun bugun nima edi kun seshanbami seshanba mana hozir seshanba kunni kechqurunida o'tiribmizmi hozir yoki chorshanba kuni kechqurunida o'tiribmizmi kalendarga qarasangiz qaysida deb yozilgan soat o'n ikkigacha seshanba kunini kechqurundasan deydi to'g'rimi aslida esa shar'iy me'yorda quyosh botdimi bu tun chorshanbani tuni bu chorshanbadan keyin kelayotgan tun qaysiniki desa payshanbaniki u ana shunng uchun ham payshanba kungi kechqurun jumani kechquruni hisoblanadi u jumani kechqurun hisoblanadi payshanba kuni kechqurun hozir bu yerda aytayotganimizdan maqsad bu gaplarni mana yuqorida aytilingandek arafa kunini to'qqizinchi kunni ya'ni quyoshi botgandan kalendarda garchi u to'qqizinchi kunni kechqurun turgan bo'lsa ham shariy me'yor bo'yicha u aslida o'ninchi kun kechqurun u ana shu kechqurunda deyapmiz mana bomdoddan avval borib ayollar tosh otib kelishligi joiz bo'ladi aslida o'sha quyosh chiqqandan keyin otiladigan toshni ertaroq quyosh chiqishdan avval izdihom bo'lmasdan avval otib keladi toshni yani ho'p xullas tushunarlik shu yerda to'xtasak bo'lar ekan keyingi masala arr an kishi ayollar nomidan qurbonlik qilishligi joizligi haqida endi qurbonlik masalasi yengil uni birov nomidan birov qilsa bo'ladi ya'ni buni inshaalloh keyingi bobda keyingi darsda o'qiymiz alloh ala